Sizni taniymiz. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana Sodiq 001 kanalga obuna bo'lib like bosishni esinglardan chiqazmanglar. Biz har doimgidek video olib 90 дней в лесу o'yinini o'ynashni boshladik. Bugun bizada ablam yenga Sizlar bilan har doimgidek man Rayhona. O'sha состав, mana tanishinglar. Состав. Rayhona, Muhammadali 001, hamma kimdir ham. Mana Boshqa Vasiraxon. kishi kirdi. Bilmayman. Singlimiz, короче, biz o'yin o'ynashni boshladik. Nechtalik qildim? Ничего, короче, Давай, ketdik. biz o'yinni boshladik. Hozir birinchi boshiga топор ni o'tin choptiramiz, lekin zerikib qolmaysizlar. Bugun ancha muncha Qiziqarli. Qiziqarli. Do'stlar, manda Mana yomon turing. Manda zo'r narsa bo'lgan, что 19 ta obunachim bo'ldi, lekin bitta obunachi yetmayapti, что 20 ta bo'lishga. O'shaning uchun obuna bo'linglar va kommentariy yozishni esinglardan chiqazmanglar. Sizlar bitta videoimni nechtadir ham odam ko'ryapti, lekin sizlar bitta ham obuna kelmayapti. 95% odam mani bez obuna ko'radi. O'shaning uchun kanalga obuna bo'lib, like bosishni esinglardan chiqazmanglar. Mana man o'tin chopyapman. No. Aytgancha tanishtirishga ulgurmanman. Mana o'sha Shu tanish, tanish. Tanish Muhammadali obuna. 001. Assalomu alaykum hammaga obunachilar. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar va обновление da yana o'ynaymiz. Короче, bular bizani jiyanimiz bo'lgani uchun bu mani Jiyanim. Jiyanim bo'lgani uchun, короче, короче, bosh uchta to'rtta обновление da ko'rinmaydi. No, lekin O'sha Uchta обновление da chiqdim man. Yaxshi, bu yaxshi natija. Lekin sizlar Oh no. E bot, e bot. Баг bo'ldi, баг. Opam bot, opam bot, opam bot, opam bot. Opam bot. Bak botdi. Ana opam bot Qotib tirildi. qoldi. Opam bot tirildi. Qotib qoldi, ishonmanglar, buni o'zi g'irt bot bo'lib yotibdi. To'ppa to'g'ri. Ikkita botlar Faqat o'lib aytib qo'y, qoldi. Agressiv anaqalar qoldirmanglar. Biz ish balo qilmaymiz sizlarga. Lekin faqat like, obunani bosinglar. Bosish kerak, bos. Aytadiyu, gaza bos, bos deydi. Gaza bas bas bas, gaza bas bas. Bo'p Endi gaza bas bas. Men nima? Keyingi videolarda Mini videolar aytib qo'ying. Agar sizlar menga тысяча obunachi qilib bersanglar, misol uchun 6000 qilib bersanglar, Stream qilamiz. Bir soatdan streamlar olamiz. O'shaning uchun kanalga O'ynaymiz, lekin hamma o'yin, Robloxda bor o'yinlarni o'ynab, Minecraft. O'ynashni bilmasanglar, Grizi bor, blok Grizi. Просто blok Griziga ham kirib, biz sizlar bilan stream olamiz, a? Ola olishimiz mumkin. Man ko'proq obunachim bo'lsa, man jonli efir olib, obunachi Sizlarga bitta yangiligim bor. U ham bo'lsa, biz sizlar bilan video olamiz. 10 kishilik qilib Obunachilar. To'xtab turing. Bizaga yettita, yo'q, yettitami? Ko'proq obunachi. Oltita obunachini biza tanlab Yo'q, olamiz. oltita emas. Man obunachim bular. Bitta odam tanlab, obunachilarimdan bitta odamni tanlab, stream olib, u bilan tanishib olib, ko'risholmaymiz, lekin o'yin o'ynab, shunaqalar qilamiz, lekin ko'rishmaymiz. Kommentariyada eng ko'p layk yig'gan odamni o'shan bilan stream olamiz. Kommentariyada plyus yozib ketsanglar, o'shalarni ham olib qolishimiz mumkin. Да. Полный bizani kuzatib yuradigan obunachilarimiz bilan biza birga Stream olamiz. Stream olamiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Bu biz uchun qiyin ish emas. Bu fonar tushdi. Ustimga tushdi fonar. Oy, mani ham ustimga tushdi. 12 ta. Короче, Mana ustimga tushdi. Ё-моё. Баг bo'lib qoladi mana shunaqa. Yoqmaydi mana shunaqa баг. Agar sizlarga qanaqadir ashulalar qiziq bo'lsa, kommentariyaga yozib, xohlagan yaxshi ko'rgan ashulalarni aytsanglar, biza o'sha ashulalarni qo'yib Aytaylik, aytaylik. Telbada. Ashpa. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. O'sha ashulalarni ham Kızlar qo'yamiz. Bende var, Bende var var çocuklar, bende vatlar var, var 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 var. Bizani botimiz o'lib qoldi. O'lib qoldi. Пошок. Пошокmi, пошок. Bir balo deb yozibdi-yu ismini. O'shani o'qidimda. O'qimadim, просто. Lekin bizani o'zinglarni oti Robloxda chiroyliroq bo'ladi-da, конечно. Да. Bu chet ellik emas, просто o'zida chet ellikni yasab olgan. Да, ko'pchilik cheaterlar shunaqa yozib oladi, o'sha man deb o'ylasin, mana deb o'ylaydi. Lekin обновление da hech kim o'ylamaydi buni. Тупой bo'ladi, просто так tushadi. Biz ham просто yoza olishimiz mumkin. Poshk, moshk, anu Rayhon, mi, Julietta, Romeo, bir balolar. Mateo. Matteo здесь. Martinez, Molina, Romero, Senesi. Futbolchilar nima kerak? Futbolchilarni ismini ham yoza olmaydi. Bizga типуха nimadir yozish. Shuni. Faqatgina bitta insonlar obuna bo'lmaganlarga чепуха emas-da o'ynash. Faqat bitta narsani faqat obunachilarim bosa oladi. Uni ham bo'lsa obuna tugmachasini. Obuna bo'lgan odamlar senga qanaqa obuna tugmachasini bosa oladi? Obuna bo'lmaganlar bosa oladi faqat. Просто sizlar qarindoshlarni ham taklif qilinglar. Mana bunaqa, mana bunaqa bloger bor, mana bunaqa strimlar oladi. Короче, manga easy so'zda bu. Mana bunaqa, mana bunaqa, mana bunaqa, mana bunaqa. Endi sizlar aytishinglar mumkin, o давай gazini bos, u bu demaysizlar. Man ham shunaqa demaymanda, misol uchun. Давай, oy. Kimda bandaj bor? Kimda bandaj? Tiril bo'ldi anu. Maslahan qanisan? Tiril bo'ldi inson. Tillar bo'lmadim. Tiril. Молоток kimda bor? Manda yo'q молоток. Yo'q narsalarni so'ravermasangchi. Bacha. Man teleport qo'yganman, lekin o'sha yerga Rahmat. Rahmat. Короче, faqat so'kish, onadan ketish, biz unaqalarni bilmaymiz. Unaqalarni yozsanglar, Unaqalarni yozsanglar, просто obunadan chiqib ketsanglar ham bo'laveradi. Yo'q, Chunki bizga unaqa anaqa. Jinnichilar. Aka. Kerak emas. Ha. Do'stlar, man hozir mana buni ochgani keldim. Ye, shuni chiqib. Do'stlar, men bilan xayrlashasizlar. Men o'yindan chiqib ketmayman. Buni просто Как бы мертв. Короче, boshim og'rib qoldi. Men nimadir qilishim kerak. Dori ichaman, dori ichaman. Dori ichmasam bo'lmaydi. Короче, sizlarga rus tilida gapirgan yoqadimi? O'zbek tilida, ingliz tilimi, turk tilimi? Endi ingliz tili sal. Ну, ben Tanıdım. Ben İngiliz dilini ham biliyorum, rus dilini ham biliyorum, turk dilini ham biliyorum, o'zbek dilini ham biliyorum. Faqat yorum ekan, ne? Faqat yorum ekan. Yo'q. Yum yo yorum nima deydi? Yum yo yorum nima deydi? Kim? Aslında nasıl tushdi yorma. Do'stlar, bu videoning ikkinchi qismi ham chiqadi. Faqat uning uchun agressiv narsalar kerak. Ehtimol. Yo, sirasi chiqadi. Anu lekin o'shanga yarasha menga 20 ta emas, 30 ta, 40 talab obunachi yig'ib beringlar. Men shuncha sizlarga mehnat qilib, obuna bosmasanglar endi. Maniki. Nima urush bo'lyapti? Nima urush bo'lyapti? Narsa qilganimni olib qo'ydilar. Bu kun. Muhammadali, buni men videoga qo'yaman. Qo'ymaysan. Qo'yaman. Do'stlar, va nihoyat sizlar kutgan ikkinchi bolalarni qutqardik. Lekin orqamdan bo'ri kelyapti. O'shaning uchun oyog'imni qulog'imga olib surdik. Nima dedim o'zim uchun, menim oyog'imni qo'lim nima deyapman do'stlar? Tushunayotgan bo'lsanglar kommentariyaga yozib qoldiringlar. Oyog'imni qo'limga oldimmi? Qo'limni oyog'imga oldimmi bilmadim. Xullas, qaysi bittasini oldim-da, bittasini oldim. De yugurib qochdim. Kimdir o'pasigan bo'lsa mana shunaqa narsa tushdi. Shunda bolani tashlab turib, nima? Ye, nima deng? Eshitilmayapti obunachilarimga. Sizlar ham anchadan beri FK Mobile yana qiladi o'yinlardan kutayotgan bo'lsanglar, tez kunda u videolar, unaqa videolar ham chiqadi. Faqat bugun video chiqarishimga majbur bo'lib qoldim. O'shaning uchun video chiqazolman. Bo'lmasa chunki videolar sal kamroq chiqyapti. Lekin bir kunda nechta video chiqqanim yaxshi. Mana. Oy, chaqmoq kimni urdi? Ammam urdi. Ha. Uyda ketaman. Men o'ldi orqasidan turib. Oldisidan turib, orqasidan turib otib tashlayman, o'ldini. Ana sandiqdagi kerak sandiq istaman-da. Endi hech gap yo'q, senim shunaqa hali kichkinaligiga qaramasdan videolarimga qatnashib berib o'ynab beryapti. O'shanga obuna bo'linglar. Nima bo'lyapti? Arpaga o'ta arili. Arili bor. Katta nimadir не то do'stlar. Arili bormi hali? Do'stlar, 14-kun 14-minut. Hammaga xayr, lekin menda hozir ikkinchi qism chiqadi.